Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Akalar, bugun video obzorimcha shu ustalarni mehnatidan boshlamoqchiman. Bugungi yangi obyektimizda mana bu g'ishtlarni terilishini qarang. Usta akalarimizga gap yo'q, qo'llari dard ko'rmasin. Juda chiroyli stilda ko'rayotganingizdek g'ishtlarni terib qo'yishibdi-da. Buni borib suv oqmasdan-chi o'zini ham qoldirib yuborsangiz-chi, devorlaringiz o'zi juda boshqacha chiqadi. Ko'pchilik bizdan so'ragan mijozlarimiz Uchtepa tumani O'rizorri lager mahallasiga kelganmiz. Ikkita yonma-yon xonadonlarimiz. Hasan Husan faqat bittasi katta, 3 sota. Hozir ko'rsatadiganim bittasi kichkinaroq, mana bu yonimizda turibdi. 2.7 sota. Kiraverishidan boshlab bitta video obzorini qilamiz. Asosiy kiraverish darvoza avtomatik. Ikkita yonma-yon mashinangiz bemalol sig'adi. Tashqarisiga ham mashina qo'ysa bo'ladi. Mahallamizda tinch, hammasi katta xonadonlar tushgan. Bu yoqda tashqari tarafimiz uchun sanuzyulimiz qoldirilgan. Bu yozgi oshxona qilishingiz uchun sharoit va albatta bitta tapchanga ham joyimiz qoldirib ketilgan. Ikkita mashina va bitta tapchan bemalol qo'ysangiz bo'ladi. Hovlimizga kirdik, ikki yon taraflama yashil maydonlarimiz qilingan. Binoyimiz podvol birinchi va ikkinchi qavatimiz общий 400 kvadrat bo'ladi. Podvolimizga tashqari tarafdan ham tushirish zinalarimiz qilingan va uyimizning ichidan ham bemalol podvolimizga tushsa bo'ladi. Planirovka standart, lekin baribir hozir men sizga bitta ko'rsataman. Bitta katta oilani o'zini ichiga bemalol sig'dirib ola oladigan sharoitda qilingan. Kirdik, o'rtada bitta bu holimiz kutib olyapti. Oilaviy dam olib, choy ichib, televizor ko'rib o'tiradigan joyimiz. Keyin shundoq kirganimizda chap qo'limizda bu bizani oshxonamiz. Oshxona ham ko'rayotganingizdek keng. Kuxonniy garnituri mana shu joyga joylasak, bemalol divanli zona ham qilib qo'ysa bo'ladi. Oyna panoramli g'isht terib qo'yilganiga ahamiyat bermaysiz. Ochuv bitta chiroyli rom tushsa mana shu yerga, xohlasangiz shu yerdan ham kirib chiqadigan alohida eshik qilib qo'ysangiz bo'ladi. Endi albatta bu oilaviy sharoitdan kelib chiqqan holda. Kirdik, ro'paramizda bu bizani zalimiz bo'lyapti. Katta zal. Orqa hovlimizga oynalari qarang, eshigimiz ham bor. O'zi barbekyu zonani mana shu joyga ham joylab qo'ysangiz bo'ladi. Ko'rasiz, joyimiz keng, bitta chiroyli barbekyu zona, yozda o'tiradigan joy ham qilib qo'ysangiz bo'ladi. Zaldan chiqiladigan holatda bo'ladi. Bu yoq tarafimiz ham bor. Mana bu orqa hovlimizdan ko'rasiz, daraxtlar turibdi. Hozir balkondan ham, ikkinchi qavatli balkondan ham ko'rsataman. Bu shundoq O'rizorri lageri bo'ladi. Lageri yarmini mahallalarga berishgan va yarmini shundoq qoldirishgan ekan. Bizani uyimiz lager bilan bitta shuni devolma-devol joylashgan. Ikkinchi qavatga chiqarishimiz, podvalga tushirishimiz va bu yoqda bizani общий birinchi qavatimiz uchun sanuzyulimiz joylashgan. Keyingi xonaga o'tadigan bo'lsak, bu bizani yoshi katta otaxon, onaxonlarimiz uchun mo'ljallangan spalnamiz o'zini ichida ko'rayotganingizdek bu yerda mana sanuzyuli bilan qoldirilgan. Xonadonimizning ikkinchi qavatiga chiqdik, chap qo'lda bu bizani birinchi xonamiz. Xohlasangiz kabinet uchun, xohlasangiz bitta bolalar uchun mo'ljallab qo'ysangiz bo'ladigan xonamiz qilingan. O'rtada bu bizda общий sanuzyulimiz ikkinchi qavat uchun va keyingi xonaga keladigan bo'lsak, bu xonani siz xohlasangiz master spalni qilib qo'yasiz, xohlasangiz ikkinchi qavatga zal qilib qo'yasizda va bu xonamizning o'zini kichkinagina bo'lsa ham ko'rayotganingizdek terrasa qismi joylashgan va mana o'sha terrasamizdan aytib o'tganimdek lagerimizning territoriyasi ko'rayotganingizdek katta chiroyli daraxtlar ekib qo'yilgan. Havosi hamchi mana shu turimiz boshqacha bo'lib turibdi. Ikkinchi qavatimiz uchun mo'ljallangan bu bizani 3-xonamiz. Oynalarini mana bu tepalariga ham bitta alohida e'tibor berib qo'yasiz. Mahallamizning ko'rinishini qarang, qo'shnilarning xonadoni hamma shunaqa katta qasr xonadonlar qilib qurishgan. Bu yerda ham bitta siz remontlarni bitirib olsangiz, juda boshqacha vidga ega bo'ladi. Keyingi 4-xonamiz bo'lsa, bu master spalnamiz. Xuddi shunaqa chiroyli oynalar qilib qo'yilgan. Vidlari mahallamiz tarafga qaragan. Oldi tarafi mahallaga, orqa tarafi shundoq lager tarafga qaragan. Bu ikkinchi qavatdan hovlimizning o'zini ko'rinishi va bekordan-bekorga master spalna demadik. Bu yerda o'zini ichida katta sanuzyuli qoldirilgan. Rostdan ham xonadonimizga boshqacha mehr berib qo'yibdilar akam. Albatta yoqqan bo'lsa 1 dan 10 gacha o'zingiz bitta baholab qo'yishni unutmang. Narxi
eng shirin joyiga keladigan bo'lsak, aynan mana shu xonadonimiz 3.3 sotix, binoni kvadraturasi 400 kvadratli bo'lgan uyimizga okam 205 ming so'rayaptilar. O'rizor lager mahallasida. O'zingiz bilasiz, patkulch mana shu holatda 3 sotixli uylarni 350 ming, 400 ming deb turishdi. Bizning xonadonimizga bitirib ko'chib kirib olgunizcha, menimcha unaqa summa ketmaydi. Faqatgina shu olib o'zingiz stilingizda remontini bitirib olsangiz bo'ldi. Joyi egalarini telefon raqamini yozib qoldiraman. 3.3 sotixli hovlimizda 205 ming, yonida bo'lsa 207 sotixli xonadonimiz bor. Buni narxi sal arzonroq, bunisiga qaraganda. Egalarining nomerini yozib qo'yaman, murojaat qilaverasiz.